Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi 4-chi ma'ruzamizni boshlaymiz. 4-chi ma'ruzamizning mavzusi badiiy matnning leksik semantik xususiyatlari. Badiiy matnni lisoniy tahlil qilish jarayonida yozuvchining tilidan foydalanish mahoratini namoyon etadigan emotsional ekspressiv ifoda sxemalari qabariq holda reallashgan leksik birliklarni aniqlash va ular adibning badiiy estetik maqsadiga qay darajada xizmat qilgani haqida mulohaza yuritish talab qilinadi. Buning uchun badiiy asar tilidagi ma'nodosh, shakldosh, zid ma'noli, ko'p ma'noli, tarixiy va arxaik so'zlar, yangi asalmalar, shevago so'zlar, chet va vulgar so'zlar ajratib olinadi va asarga nima maqsad bilan olib kirilganligi izohlanadi. Ma'nodosh so'zlar. Ma'nodosh so'zlar tilning lug'aviy jihatdan boylik darajasini ko'rsatib beruvchi o'ziga xos vosita hisoblanadi. Tilda ma'nodosh so'zlarning ko'p bo'lishi tilning estetik vazifasini yanada to'liq bajara olishini osonlashtiradi. Bu juda qadim zamonlardan beri anglangan, idrok etilgan va o'rganilgan hodisadir. O'zbek tili ma'nodosh so'zlarga juda boy. Yozuvchilar tilimizdagi ma'nodosh so'zlar ichidan tasvir maqsadiga eng munosibini topib, ular orqali qahramonlar ruhiyati hamda tasvir obyektining eng kichik qirralarigacha ifodalashga harakat qiladilar. Badiiy matndagi ma'nodosh so'zlar tahlilida asosan ikki jihatdan e'tiborni qaratish lozim. Ulardan biri muallifning ikki yoki undan ortiq ma'nodosh so'zdan ifodalanayotgan mazmun uchun eng maqbul birini tanlashi bo'lsa, ikkinchisi ayni bir matn tarkibida ikki yoki undan ortiq ma'nodosh birliklarni badiiy tasvir maqsadiga uyg'un holda qo'llashi masalasidir. Tilshunoslikda ma'nodoshlikning asosan uch turi farqlanadi, ya'ni leksik ma'nodoshlik, frazeologik ma'nodoshlik hamda leksik frazeologik ma'nodoshlik. Leksik ma'nodoshlikdan biri necha maqsadlarda foydalaniladi. Til birliklarining takrori natijasida yuzaga keladigan ifoda kambag'alligi va rangsizligidan qochish uchun. Ikkala o'rtoqning sharaq-sharaq gaplashgan, bir-birlariga sevinch bildirgan quvnoq va baland ovozlari boshqa hamma unlarni bosib ketdi. Tasvir obyektiga e'tiborni jalb qilish uchun holbuki musulmonlik kiyimda emas, qalbda, dilda ijobiy belgining darajama-daraja ortib borishini aniq ifodalash uchun Zebixon bilan kelgan boshqa qizlar ham bir-biridan yaxshi, bir-biridan soz, bir-biridan ochiq, bir-biridan quvnoq. Salbiy belgining kuchayib borishini ifodalash uchun xo'sh, mingboshning yuzi odamlar aytganday juda xunuk va badbashara odammi? Kontekstual ma'nodoshlik. Katta mahoratli yozuvchilarning badiiy til borasidagi ustunliklaridan biri shundaki, ular faqat tilda bo'lgan tayyor ma'nodosh so'zlardangina foydalanib qolmasdan, badiiy tasvir ehtiyojiga ko'rada ma'nodosh bo'lgan bo'lmagan so'zlarni ham shunday qo'llaydilarki, bu so'zlar ham matnda xuddi ma'nodosh so'zlar kabi idrok etiladi. Masalan, kechagina qarg'ab, so'kib o'ldirsam deb yurgan kundoshini o'pib, quchoqlab, silab, siypab bir nafasda ikkalasi qalin do'st bo'lgan emishlar. Frazeologik ma'nodoshlik. Voqelikni obrazli tasvirlashda, uni kitobxon ko'z o'ngida aniq to'la gavdalantirishda frazeologik iboralarning ma'nodoshligidan keng foydalaniladi. Toqati toq bo'lmoq, sabr kosasi to'lmoq, burni ko'tarilmoq, dimog'i shishmoq, yaxshi ko'rmoq, ko'ngil bermoq, ikki oyog'ini bir etikka tiqmoq, oyoq tirab turib olmoq. Jumla tarkibidagi kelgan ma'nodosh iboralar qahramon bilan aloqador biror bir sifatni, xususiyatni detallashtirib, ikir-chikirigacha ko'rsatib tasvirlashga xizmat qiladi. Masalan, u yenggan, yutgan oshig'i olchi kelgan deganini bo'ldirgan kundosh emasmi? Leksik frazeologik ma'nodoshlik. Lug'aviy birlik sifatida frazeologizmlar so'zlar bilan ham sinonim munosabatda bo'la oladi. Masalan, xursand og'zi quloqda, g'azablanmoq, jahli chiqmoq, beg'am dunyoni suv bossa to'pig'iga chiqmaydi kabilar leksik frazeologik ma'nodoshlik hisoblanadi. Badiiy matn ma'nodoshlikning bunday turidan holatni bo'rttirib atroflicha tasvirlashda foydalaniladi. Qurbon bobo so'zga qancha yepchil bo'lsa, Razzoq sofi shu qadar kamgap, indamas, damini ichiga solgan ziqna odam edi. Shakldosh so'zlar haqida aytadigan bo'lsak, tilimizda
Tovush yozuvda grafik tomoni bir xil bo'lib, turlicha ma'nolarni ifodalovchi so'zlar mavjud. Bunday so'zlar amonimlar deb ataladi. Tilshunoslikda amonimiyaning uch ko'rinishi mavjudligi ta'kidlanadi: amaleksema, amograf, amofonlar. Amaleksemalarni belgilashda talaffuz jihatidan bo'ladigan bir xillik ham harfiy grafik ifoda jihatidan bo'ladigan bir xillik ham hisobga olinadi. Masalan, qovoq inson a'zosi, qovoq o'simlik nomi. Amograflar esa harfiy jihatdan bir xil bo'lib, talaffuzi har xil bo'ladi. Tom, uyning tomi, tom, jild, atlas, ipakdan tayyorlangan mato turi atlas, xarita. Amofonlar deb talaffuz jihatdan keyin kelish hodisasiga aytiladi: yod, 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 sutxo'r, sutxo'r kabi. Shakldoshlik iboralarda ham kuzatiladi: boshiga ko'tarmoq, e'zozlamoq, boshiga ko'tarmoq, to'polon qilmoq, qo'l ko'tarmoq, ovoz bermoq, ma'qullamoq, qo'l ko'tarmoq, urmoq. Shakldosh so'zlar asosida yuzaga kelayotgan ohangdoshlikni asarda alohida uslubiy vosita sifatida foydalanadi. Xalq og'zaki ijodda askiya, payrov orqali kulgi chiqarish maqsadida, she'riyatda esa tuyuq yoki so'z o'yini hosil qilishda ishlatiladi. Qo'qonda Urfiy degan, Xo'jandda Kamol Xo'jandiy degan shoirlar bir-birlari bilan do'st ekan. Kamol Xo'jandiy Urfiyni mehmonga chaqiribdi. Supada suhbat qilib o'tirganlarida Kamol Xo'jandiyning kichkina kuchugi dasturxon yoniga kelib, hatto dasturxonga tegib ketsa ham u undamas ekan. Urfiyning juda g'ashi kelib, achchig'i chiqibdi va so'rabdi: bu sumchaga nima nom qo'yganlar? Kamol Xo'jandiy Urfiy nomlaridan birini qo'yganmizda, Urfiy kamoliga yetsin. Paronimlar. Paronimlarda fonetik tarkibi boshqa-boshqa, talaffuzdagina o'xshash yaqin bo'lib qolgan so'zlarga aytiladi. Afzal asli afzor, asbob, egar, jabduq. Afzal fazil so'zining orttirma darajasi. Xalos ozod bo'lish. Xalos faqat. Xush yaxshi, yoqimli. Xush insonning sezish, idrok etish qobiliyati. Paronimlarga asoslangan uslubiy figura paronomaziya deb yuritiladi. Badiiy adabiyotda paronomaziyada ifodalilik, ohangdorlikka erishish, komik effekt yaratish, so'z o'yini hosil qilish kabi maqsadlarda foydalaniladi. Badiiy adabiyotda o'xshash so'z paronimlar qahramonlar nutqini individuallashtirish, ularning ma'naviy hamda lisoniy saviyasini ko'rsatish uchun ham ishlatiladi. Quyidagi parchada paronimlardan komik effekt yaratish maqsadida foydalanilgan. Qahramon kompot mevalardan tayyorlanadigan sharbat va kompost chiqindilaridan achitib tayyorlanadigan organik o'g'it. Paronim so'zlarining ma'nosini bilmaganligi uchun kulgili vaziyatga tushadi. Aylanib yurib 4-chi brigada dalasida janjal ustidan chiqib qolibman. Bo'lim boshlig'i O'rmon aka bilan brigadir Rahimjon aka nima to'g'risidadir qo'llarini paxsa qilishib bahslashmoqda edi. Meni ko'rishi bilan bo'lim boshlig'i: o'rtoq agronom, sizdan bir iltimosim bor, deb qoldi. Agar marol kelmasa, mana bu Rahimjonga uning a'zolarga kompost tushunmas ekan. Marhamat, dedimda u yoq bu yoqqa qarab olgach, leksiya o'qishga tushib ketdim. O'rtoqlar, kompot juda foydali ichimlik. Uni asosan mevadan tayyorlashadi. Mevalarning xili qanchalik ko'p bo'lsa, u shuncha shirin bo'ladi. Bizning Farg'ona tomonlarida kompotni o'rik, shaftoli qoqi va olchaning qurug'idan tayyorlashadi. Xullas, kompot ichmabsiz, dunyoga kelmabsiz. Gapimni tugatmasimdan odamlar sharaqlab kulib yuborishdi. Xudoyberdi To'xtabayev. Said Ahmad o'zining sinovchi uchuvchi deb nomlangan hajviyasida ham o'xshash talaffuzli so'zlar vositasida paronomaziyani yuzaga keltirgan. Har bir korxonaning mahsuloti sifatini aniqlaydigan o'z sinovchilari bo'ladi. Masalan, yangi samolyotni birinchi uchirib beradigan uchuvchini sinovchi uchuvchi deydilar. Mana qarshimizda turgan barvasta qomati, qarashi burgut nigohini eslatadigan, butun vujudidan kuch, g'ayrat, sadoqat, vafo sezilib turgan kishi mana shu zavodning sinovchi uchuvchisidir. Birinchi parchadagi paronomiziyada ikkita o'xshash so'zning qahramon tarafidan farqlanmasligi, ya'ni ikkita alohida so'z ma'nolarining qorishtirilishi natijasida kulgili holat yuzaga kelgan. Ikkinchi parchadagi paronomiziyada esa qahramon kulgili vaziyatni yuzaga keltirish uchun atayin o'xshash talaffuzli yangi konstruksiyani hosil qiladi. Zid ma'noli so'zlar.
Tilda zid ma'noli so'zlarning mavjudligi badiiy nutqning ifodaliligi, ekspressivligi, ta'sirchanligini ta'minlashda qulay vositalardan biridir. Sharq adabiyotida juda qadim zamonlardan buyon tildagi bu ifoda imkoniyatidan keng foydalanib kelingan. Shoir uchun juda zarur bo'lgan san'atlardan biri ta'zotdir. Bu san'at yana mutobaqat, tiboq, tadbiq, muttazot, ittizot, takaffu deb ham ataladi. Bu san'atda badiiyshunoslarning aytishicha zid ma'noli so'zlardan foydalaniladi. Abu Abdulloh al-Xorazmiy o'zining badiiyat ilmi istilohlari tadqiqiga bag'ishlangan Mafotih al-Ulum asarida mutobaqa atamasiga shunday izoh beradi. Mutobaqa so'zi tabaqa fe'lidan olingan bo'lib, u muannas tuyo orqa oyog'ining o'zining oldingi oyog'ining iziga qo'yib yurdi ma'nosini beradi. Yevropa filolog ananasida bu san'at antiteza deb yuritiladi. Badiiy asar tiliga bag'ishlangan ishlarda zidlantirish, qarshilantirish atamalaridan ham foydalanadi. Zid ma'noli so'zlarni yonma-yon qo'llash orqali tushunchalar, belgilar, holatlar, obrazlar zidlantiradi, tiriladi. Odatda lisoniy va kontekst tual yoki nutqiy zid ma'noli so'zlar farqlanadi. Masalan, eski qishloqda yangi odat maqol hali ancha balandda bo'lsa ham, uning kamoldan zavoli yaqinroq ekanini ko'rinib turibdi. Shuncha yer qo'ldan chiqqan bo'lsa, uning baravariga qancha davlat qo'lga kirgandir. Buni Xudo biladi-yu. Xudoning sevimli bandasi Qorako'z Mir Yoqub biladi. Cho'lpon. Ba'zan mahoratli yozuvchilar qahramonlar ruhiyatidagi kontrastlikni bo'rttirib tasvirlash maqsadida muayyan bir kontekstual sinonim qatordagi bir necha so'zni boshqa bir kontekstual sinonim qatordagi bir necha so'zga birdaniga zidlantiradilar. Masalan, u vaqti o'zi kuldi, ochildi, quvondi, gerdayib osmondan qarab qadam bosdi. Hadijahon esa ezildi, kuldi, o'rtandi, xo'rlanib, achchiq, achchiq yig'ladi. Cho'lpon. Kontekstual antonimlardan badiiy asarda tasvirning ta'sirchanligini oshirish maqsadida ishlatiladi. Masalan, Zelixon elchindan qasos haqidagi gaplarni birinchi marta eshitganda sergaklandi. U mishtik yurakni qoyadek dard bosib turibdi. Deb yursa, bu vujudda vulqon kuch to'playotgan ekan. Tohir Malik. Bu nutqiy parchada mushtdek va qoyadek so'zlari kichik va katta ma'nolari bilan antonimik munosabatga kirishgan zid ma'nolilikni barqaror birikmalarda ham ko'plab kuzatish mumkin. Iboralarda ko'kka ko'tarmoq, yerga urmoq, yuzi yorug', yuzi shuvut, ko'ngli oq, ichi qora, ko'ziga issiq ko'rinmoq, ko'ziga sovuq urinmoq, ko'rinmoq kabi yoki so'z va iboralar o'rtasidagi leksik frazeologik zidlik ma'nolilik, xasis qo'li ochiq, xafa og'zi quloqida. Maqol va matallarda kattaga hurmatda bo'l, kichikka izzatda bo'l. Yaxshidan ot qoladi, yomondan dod. Osmon yiroq, yer qatti. Hikmatli so'zlarda bilmaganni so'rab o'rgan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Ko'p ma'noli so'zlar. Yozuvchining tildan foydalanish mahoratini belgilashda badiiy nutq ifodaliligini qay darajada ta'minlay olganligiga e'tibor qaratiladi. Buni ko'p ma'noli so'zlarni o'z o'rnida muayyan estetik maqsad bilan qo'llay olishdan ham aniqlasa bo'ladi. Ko'p ma'noli so'zlar nutqning ifoda imkoniyatlarini kengaytirishga ko'maklashuvchi lisoniy vosita hisoblanadi. Masalan, yuk so'zi o'zbek tilida ko'p ma'noli so'z hisoblanadi. O'zbek tilining izohli lug'atida mazkur so'zning quyidagi ma'nolari qayd etilgan. Bir yerdan ikkinchi yerga ko'tarib tashib borilishi lozim bo'lgan og'irlik, ikki kishini urintirib qo'yadigan tashvishga soladigan ortiqcha narsa, tashvish, dahmaza, qorindagi bola, homila, diniy e'tiqodga ko'ra aziz avliyolarni ranjitish tufayli yuz beradigan kasallik. Ardoqli adibimiz Cho'lpon o'zining kecha va kunduz deb nomlangan romanda qahramonlar nutqida ana shu so'zning 2 va 4-chi ma'nolarini qorishtirish asosida qahramonlarning ichki dunyosini yorqinroq ochishga ham chiroyli kulgi chiqarishga ham muvaffaq bo'lgan. Yelkamda 10 putdan 30 put yukim bor, dedi mingboshi. Bu ham qaqirishga yaqin bir ovoz bilan aytilgan edi. Uchala xotin ham yukning nimaligini anglab yetolmadilar. Xonimning fikricha mingboshiga irim qilgan edilar. Endi uni qaytirmoqdan o'zga iloj yo'q edi. Bu fikr boshqa kundoshlarning miyalaridan ham o'tmadi emas. Faqat Xadichaxonning bu fikri qat'iy bo'lgan bo'lishi kerak, kim yashirishga lozim ko'rmadi.
Ko'p ma'noli yuk so'zi mingboshi nutqida ortiqcha tashvish ma'nosida, ya'ni uchta xotin 10 putdan 30 put dahmaza ma'nosida qo'llangan xotinlar esa bu so'zning qayd etilgan to'rt ma'nosida tushunganlar shu tarzda kulguli, to'rtinchi ma'nosida tushunganlar shu tarzda kulguli holat yuzaga kelgan. Iboralarda ham ko'p ma'nolilikni kuzatish mumkin. Masalan, yuragi qinidan chiqmoq iborasi sevinchni va qattiq qo'rquvni ifodalashga xizmat qiladi. Qizning paranjisini ko'rishi bilanoq yigitning yuragi qinidan chiqayozdi. Oybek, qo'rqmayman deb bo'lmaydi o'g'lim. Shunaqa vaqtda odamning yuragi qinidan chiqib ketadi. Abdulla Qahhor. Bosh suqmoq, qisqa fursatga kir xabar olmoq, aralashmoq, odamlarga qo'shilmoq, tomdan tarasha tushgandek kutilmaganda qo'qqisdan qo'pol tarzda. Demak, bugungi mavzumiz mana shundan iborat edi. Xayr, darsimiz tugadi.